Oqlamadingiz shu paytgacha. Oqlamadi o'shaning uchun. Bolani abort qilishga qanaqa ko'zingiz qiyadi? Nima qilibdi? Erim xohlamayapti, shuni xohladik biza. Uvol qilishdan qo'rqmaysizmi? Yo'q, nima qilibdi? Ayollar, nimaga saqlanmaysizlar? Nimaga qayta-qayta abort qildirib, o'zinglarni ham, bolani ham uvol qilasizlar? O'zinglarni yana xavfga qo'yasizlar. Salomatliginglar shunchalik o'zinglarga kerak emasmi? Saqlamadingiz shu paytgacha. Xohlamadi o'shaning uchun. Bolani abort qilishga qanaqa ko'zingiz qiyadi? Nima qilibdi? Erim xohlamayapti, shuni xohladik biza. Uvol qilishdan qo'rqmaysizmi? Yo'q, nima qilibdi? Ayollar, nimaga saqlanmaysizlar? Nimaga qayta-qayta abort qildirib, o'zinglarni ham, bolani ham uvol qilasizlar? O'zinglarni yana xavfga qo'yasizlar. Salomatliginglar shunchalik o'zinglarga kerak emasmi?